Endi mana o'shirini o'shir deymizda mana. Chinobodniki ekan. 180 dedilaring berayotganmi? 200, 200 dan 180 gacha. Полсладкий Chinobod. Limon nechi pul ekan aka? 500 dan. Persiklarchi, лисий lar? 300 dan. Ha, gilos? 550. Giloslar nechi pul ekan bular? 500 beryapti. 500 dan. Ketish qalay ketish? Ketishlar zo'r, xudoga. Yaxshi. Mana shaftol. Ha, pomidorni ko'rdik, tugayapti. Mana kecha ochgan. Mashina assortiment ekan, kech ochilibdi. Beringlar, beryapti. E, salomat. Mana ularni qancha beryapsizlar? Bularni? 650 so'm beryapti. 650. Bularichi? Bular 350 dan. 350 dan. Mana ularni? Shalami? Aha. Shala 150 so'm. Assortiment yaxshilar ketyaptimi? Ketish yaxshilarmi? Mana shuni bir yuzini oshaylikmi? Qayerdiki bu? Qirg'iziston. Qirg'iziston. E, gap yo'q. Tagi ham, usti ham. Mana, zo'r. Savdolaringga rivoj.